Rahmat mag'firat oyi, oylarning yoqim toyi, Robbim fazliga boyi. Qaysi oy? Ramazon. Qaysi oy? Ramazon. Alloh tushirgan kalom, Mustafoga batamom, har so'zi dilga orom. Qaysi kitob? U Qur'on. Qaysi kitob? U Qur'on. Ramazonning bir tuni, Qur'on tushgan shu kuni, Rahmon maktabida uni. Ismi nima? Qadr kecha. Ismi nima? Qadr kecha. Nur tog'idagi bir g'or, unda turganda muxtor, Qur'on tushganda ilk bor. Ismi nima? G'ori Hiro. Ismi nima? G'ori Hiro. Farishtalar sardori, Rasulimiz hamkori, Qur'on keltirmoq kori. Ismi nima? Jabroil. Ismi nima? Jabroil. Qur'onimiz ilk so'zi, Jibril keltirgan o'zi, barcha yaxshilik ko'zi. Qaysi so'z u? Iqro-u. Qaysi so'z u? O'qigin. Yettik Qur'on o'qiymiz, salovatlar aytamiz, Nabiyimiz sevamiz, unga mushtoq barchamiz. Robbim bizga rahmayla, Rasul bilan jam ayla, suhbatin karam ayla, vasliga mahram ayla. Habibimga salomim, u keltirmish islomim, fidodir unga jonim. Amin, amin Allohim. Habibimga salomim.